Retinol so'zini eshitishi bilan ko'pchilik ayollarning qulog'i mana shundoq ochiladi. Nimaga? Chunki umrida krem ishlatib ko'rmagan yuziga, уход qilmaydi, lekin retinol nimaligini biladi. Да, qizlar, retinol yoshartiradi yuzni. Retinol угри lardan davolaydi. Retinol pigmentatsiyani oqartiradi. Ajinlarni yoyadi, singanlarni ketkazadi, yuzni yaltiratadi, yoshartiradi. Faqat retinol ожог ham beradi. Yuzinglarni dabdala qilib rasvosini ham chiqaradi. Narsa toshirib yuboradi. Аллергичный ham qilib qo'yishi mumkin. Hattoki shunaqa holatlar bo'lgan, retinoldan reanimatsiyaga tushib qolgan patsientlar ham bo'lgan. Demak, nima qilish kerak? Qanaqa ishlatish kerak retinolni, чтобы retinol sizlarga zo'r результат berishi uchun? Bu videomni yaxshilab oxirigacha eshitinglar, chunki точка qo'yamiz. Retinol haqidagi savollarga nuqta qo'yamiz. Demak, retinolni mana shu ko'rib turganinglardek, mana ikki xil, o'zi turi juda ham ko'p, lekin man mana shu ikki xil variantini gapiraman. Ya'ni ham arzon bo'lsin sizlarga, ham hamyonbop bo'lsin, ham ishlatishga oson, ham topish oson bo'lsin. Retinolni eng asosiy narsasi, eng birinchi navbatda bitta narsasi bu foiziga retinol 0,1 foizli, ya'ni hamma ishlatishi mumkin bo'lgan retinol 0,1 foizli va 0,05 foizli, mana shu ko'rib turganinglar xuddi shunaqa retinol. Demak, esinglarda tursin, 0,1 foizlisi juda kuchli retinol hisoblanadi. 0,05 foizli retinol u ham kuchli, lekin uni ozgina qo'rqmasdan ishlatsa bo'ladi. Lekin baribir yaxshilab oxirigacha eshitinglar. Demak, retinolni ishlatilish tartibi: retinol yoshartirishi uchun sizni, угри laringizni quritish uchun, ajinlaringizni yoyish uchun, dog'laringizni ketkazish uchun mana bu 0,05 foizlidan boshlaydi har doim. Birdaniga 0,1 foizdan boshlab yubormanglar. 0,05 foizli retinolni haftada ikki martadan boshlaysizlar, ya'ni dushanba ishlatsanglar, keyingisi payshanba ishlatilishi kerak. Shu tarzda 2-3 hafta ishlatasizlar. Keyin, deylik, to'rtinchi haftadan uch martaga o'tasizlar. Agar hammasi tinch bo'lsa, qizarishlar, achishishlar bo'lmasa, uch martaga o'tasizlar, bo'ldi. Undan u yog'iga har kunga o'tish kerak emas. Eng yaxshisi, eng безопасный varianti, qizlar, buni haftada uch marta ishlatib yurish. Demak, asosiy shartlari: retinolni ho'l yuzga surish mumkin emas, ya'ni yuzinglarni yuvib oldinglarda, ozgina yuzinglar ho'l, hali ich ichlari qurimagan, retinol mazi surish mumkin emas. Yaxshilab retinol mazi quritib olasizlar. Ikkinchi sharti: retinol mazni har xil кислотный умывалка lar bilan yoki кислотный tonerlar bilan aralashtirish mumkin emas. Oddiy умывалка da yuvib olasizlar, кислотный bo'lishi kerak emas. Yuzni quritib turib retinolni surasizlar. Vitamin C bilan birga ishlatish ни в коем случае mumkin emas, qizlarjonlar, mumkin emas, esinglarda tursin. Keyin retinolni vitamin A, Ayevit mazlari bilan ko'pchilik aralashtirib ishlatyapti yoki ketma ketlikda mumkin emas. Iloji boricha retinol ishlatayotgan kuninglar boshqa hech narsa aralashtirmanglar. Demak, yana bitta sharti retinol ishlatgan kuninglar, masalan, retinol surgandan keyin ketidan обязательно pantenol yoki bepanten, ya'ni tinchlantiruvchi krem mazda surish kerak. Agar pantenol, bepantenlar sizlarga kuchsizlik qiladigan bo'lsa, unda albatta bizda mana bu Skin Repair kremlari yoki o'zimni maxsus mazlarim bor, o'zim tayyorlaydigan, tinchlantiradigan, ana o'shalarni surishinglar mumkin bo'ladi. Esinglarda bo'lsin, retinolni yozda ishlatish mumkin emas. Demak, faqat qishda ishlatamiz. Qish bo'lishiga qaramasdan retinol ishlatgan insonlar albatta kunduz kuni SPF surishlari shart. Quyosh bo'lishi shart emas, ta'sirchanlik, ultrafiolet nurlari, barchasiga retinoldan keyin teri ta'sirchan bo'lib qoladi. Endi agar teringlarda qizarish, teri ko'chishi, ya'ni шелушения lar paydo bo'lishi mumkin, achishish paydo bo'lsa, albatta retinolni to'xtatib turamiz bir haftalarga, keyin yana sekin boshlaymiz. Boshqatdan boshlaysizlar, ya'ni o'sha ikki martadan boshlaganinglarni boshqatdan boshlaysizlar va bepanten tinchlantiruvchi mazlar bilan ishlatishni unutmanglar. Va, конечно, eng zo'r variantlari, mani eng yaxshi ko'radigan retinollarim, masalan, аптечный lardan qo'rqsanglar, bu eng безопасный retinol. Buni tarkibida уже tinchlantiruvchi kremlari ham bor, lekin baribir bundan keyin ham man Skin Repair yoki pantenol ishlatishni tavsiya qilaman. Bu kremimiz retinol vitamin E bilan. Bu kremni. Albatta, haftada bir yoki ikki martadan boshlash kerak bu kremni ham, qizlar. Demak, retinolni to'g'ri ishlatish judayam zo'r natijalarga olib keladi, qizlar, juda zo'r. Hattoki kosmetologlik ishinglar qolmaydi, umuman kosmetologga muhtojlik qolmaydi, agar sizlar retinolni to'g'ri ishlatishni bilsanglar. Retinol homiladorlarga ни в коем случае mumkin emas, emiziklilarga mumkin emas. Har xil rozatsiya, kuchli rozatsiya, har xil toshmalar, dermatologический kasalliklar, giper ta'sirchanlikda retinolni hech qanday turi mumkin emas, qizlar. Agar mabodo nimadir savolinglar qolib ketgan bo'lsa, kommentariyaga yozinglar savolinglarni, biz albatta har bittangizga javob berishga harakat qilamiz. Retinolni to'g'ri ishlatishni o'rganinglar, qizlar. Layk bosib qo'ysanglar, bu videoni yo'qotib qo'ymaysizlar. Ertaga bir oydan keyin мазь ni aptekadan topadigan bo'lsanglar, shundoq videomni ko'rib, keyin ishlatishni boshlanglar. Sog' salomat bo'ling.